bismillah va salatu vassalom ala rasulullohi va ba'd. Bu narsa hech qanday bir jin nimada dinda bu chuqur ketishlik deyiladi. Dinda chuqur ketishlik, ya'ni molni u yoqqa qarat, bu yoqqa qarat degan narsa birorta bir oldingilarda bir gapirilmagan narsa. Keyin qiblani hurmatlash masalasi yoki hurmatlamaslik, u qibla uzoqdagi narsa. Bu niyat bilan, masalan, men qiblaga namoz o'qishda qaradim deyishligim bilan qiblani hurmati kelib chiqadi. Lekin ammo unda hozirgi holatda mol bo'lsa, bu molni ahlat chiqarishligi va boshqasi, bunda ham qiblani rioya qilishlik, bu tanattu deyiladi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bunaqangi chuqur ketishlikdan ogohlantirganlar. Qur'onda ham la taghlu fi dinikum, dinlaringda g'ulu ketmanglar. Ya'ni dinlarda g'ulu ketishlik, chuqur ketishlik, ya'ni bizdan oldingi ummatlarda ham halokatiga olib kelgan narsa shu bo'lgan. Bunaqangi darajada chuqur ketib yorishlik, ya'ni qibla masalasida hatto hayvonlarni ham rioya qildiramiz, qiblaga qarab yotsin, boshini qiblaga qarab uxlasin, orqasini qiblaga qaratmasin degan narsalar bu dinda chuqur ketishlik bobidan bo'ladi, vallohu a'lam.